bunaqa holatga ko'p duchor bo'lamiz biz. Eng ta'sirli qaysi? Eng ta'sirligi ota bilan o'g'il o'rtasidagi bugungi meni yig'latgan hodisa bor. Qoraqamishda mehribonlar uyi bor. Qariyalar uyi derdik oldin. Shu yerda bir odam ehson beradigan bo'ldilar. Endi u yerda ehson soat 12 da berilar ekan. Obed paytida. 12 da qariyalar qator tushib turishar ekan. Hammasi qo'lida idish tovog'i. Shu eshik ochilishini poylaydi. O'sha kuxniy zalda eshigi ochilganda kirib joylariga o'tirishadi bor. Hammasini qo'lida idishda setkasi, salaman setkasi o'sha stol ustida yegulikdan sog'ilishadi. Mana endi chaqirishda bir tilovat qilib berasiz bor ekan. Bordim. O'tiribman. 12:00 eshik ochildi. Oldin endi o'tlarda qariyalar uyida, mehribonlar uyida ko'proq g'ayri millatlar bo'ladi. Endi millatni aniq deb aytsam, sha'niga tegib qo'ymay, musulmon bo'lmagan millatlarning qariyalari bo'ladi u yerda. Hozirgi paytda endi o'zimizni millat qilyapti. G'ayri millatlarni ko'rmaysiz, 1% ham chiqmaydi. Shunda bir qariya otaxonni oldilariga o'tirib qoldim. Keksa otaxon, nuroniy odam. Gaplashib o'tirdik-da, shu otaxonni gapi meni yig'latgan. O'g'illari juda katta lavozimda ishlar ekan Toshkentda. O'zlari Piskentdan ekanlar, Toshkent viloyati Piskent tumanida. Endi kampirlar o'lgandan keyin kelin chiqishtirmagan. Otang bundoq yomonlab urgan. Bu kishi bechora juda xo'rlanganda. Oxiri o'g'il bu yoqqa olib kelgan qariyalar uyiga. Bular nima ekanlarini bilmaganlar birinchi. Shu qariyalar uyiga kirib o't bilan gaplashib chiqqan, o'tdan kursiga qo'yib chiqqan o'g'il. Chiqqandan keyin otaga aytganki, dada degan, shuna skameyada o'tib turing, hozir kelaman. Ja, ishim chiqib qoldi. Shuna o'tib turasiz siz. Bola mahalat bermayman mashina ichida desa, o'tib turing, davomman tushayman bunda skameyga. Hop otaxon tushgan, qo'lida tugunchasi. Men ushlab turing, hozir kelaman. Shu ketgancha surib olgan, xayr-xo'sh nasiya qilib. Bir 5 ming, 10 mingdan keyin ikkita holat kelgan chiqib, amaki meni ichkarida shoh qilib beramiz sizga. Olib kirsa qarasa, hammasi o'zimga o'xshagan g'ariblar. Meni tashlab ketdi bolam shu yerga. Dung yig'laylarda aytadilarki, men otamga, onamga bunaqa yomonlik qilmadim-ku, menga bunaqa javob bo'ldi. Otaxon bu Allohning sinov. Nuh alayhissalomni, Lut alayhissalomning o'g'li ham kofir bo'lgan ekan. Sizga sinov bo'ldi. Faqat iltimos, qarg'ish chiqqan og'izdan duo ham chiqadi, qarg'ab qo'ymang bolangizni. Duo qiling, ko'yniga rahm solib sizni olib ketsin bitta. Bitta narsani sog'indim deylar. Men siz navaralarimni sog'indim deylar, ishlayapti. Navaralarim bir etim yonida yuradi. Shularni sog'indim domla deb yig'layotdilar, osh ham yemadilar. Tomondan o'tmaydi bechorani. Mana shunaqa holatda bo'lib qolishdan Alloh o'zi asrasin. Oxirgisi hisobga olinar ekan. Masalan, bitta dokument bilan bir ishxonaga borsangiz, tagida pechati bo'lmasa olmaydi. Pechat muhr bo'lishi kerak. Endi bu hayotdagi bu eng asosiy oxirisi pechati bu oxirgi hayot ekan, shu oxirgi lahzalar. Shu oxirgi lahzada xitomuhum misk deydi Qur'onda Alloh, oxiri mushkambirdek bo'lsin. Oxiri xushbo'y, yaxshilik bilan bo'lsin. Robbi yassir, Allohim osonlik qilgin, va la tuassir, qiyinchilik qilmagin, va tammim bil xayr, va hamma narsani oxirini yaxshilik bilan tugatgin.